Malakali yuridik kadrlarni tayyorlash O'zbekiston tajribasi va xalqaro amaliyot. Poytaxtimizda bo'lib o'tgan xalqaro anjuman ana shu mavzuga bag'ishlandi. Xorijning yetakchi ekspertlari va tajribali mutaxassislari qatnashgan tadbirdan Maqsuna Kamolova reportaji. Xalqaro konferensiya mavzusi malakali yuridik kadrlarni qayta tayyorlash O'zbekiston tajribasi hamda xalqaro amaliyot. I will make a presentation about our trainings. Treninglarda O'zbekistonda sud huquq sohasida olib borilayotgan islohotlar jarayoni bilan tanishdim. Juda ham tezkor va shiddatli prokuratura organlari, sud hamda adliya sohasi professional kadrlar tayyorlash borasida o'z faoliyati va tajribalaridan kelib chiqib shuni aytishim mumkinki, yuristlar ham psixologik ham iqtisodiy moliyaviy bilimlarga ega bo'lishlari muhim hisoblanadi. Albatta, soha mutaxassislari mamlakatimizda ayrim oliy o'quv yurtlarida bakalavr hamda magistratura yo'nalishlarida tayyorlanadi, ammo islohotlar bugungi shiddatli islohotlar davrida malakali yuristlarga ehtiyoj sezilmoqda. Albatta, har qanday davlatning muvaffaqiyati uning mutaxassislari, ilg'or fikrlovchi kishilari, yaxshi bilimga ega bo'lgan olimlari bilan belgilanadi. Shunga ko'ra, yuridik kadrlarni tayyorlash, yuridik kadrlarga qo'yiladigan talablar va har qanday yuridik soha juda keng sohani qamrab oladi. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar bo'ladimi, sud huquq organlarining vakillari bo'ladimi va shu sohaning to'g'ridan-to'g'ri har qanday tashkilotdagi yuristlar mamlakatimizga ketayotgan keng islohotlar jarayoniga o'zining hissasini qo'shishi kerak. Konferensiya 3 sessiyada davom etdi. Birinchi sessiyada yuridik kadrlarni qayta tayyorlash va malakasini oshirish xalqaro tajribasi, xalqaro amaliyoti ko'rib chiqildi. Unda so'zga chiqqan Nagoya universiteti professori Matsuura Yoshiharu asosan O'zbekistonda Yaponiya tajribasini qo'llash borasida ham o'z fikrlarini bildirdi. O'zbekistonda deyarli har kuni yangi qonun hujjatlari e'lon qilinyapti va ularning har biri onlayn rejimda fuqarolar e'tiboriga havola etilyapti. Yaponiyada bunday loyihalar o'tgan yil yo'lga qo'yildi. Aytishim mumkinki, bu borada O'zbekiston bizdan ko'ra ilgarilab ketdi. Anjumanda men yuristlar uchun sohalararo ixtisoslashuvni taklif qildim. Navbatdagi sessiyada xorijiy davlatlarda malakali sudyalarni tayyorlash masalasi ko'rib chiqildi. Unda Germaniya va Turkiya tajribasi o'rganildi. 3-chi sessiya yuridik kadrlar uchun masofaviy o'qitishning tashkil etilishi mavzusiga bag'ishlandi. Umuman olganda konferensiyada zamonaviy tendensiyalar, kadrlar tayyorlashni masofaviy o'qitilishi kabi masalalar bosh mavzuga aylandi. Anjuman 18 may kuni Samarqandda davom etadi.